Aytishlaricha san'atkor toki uni tomoshabinlar yodida saqlar ekan, u barhayot bo'laverar ekan. 10 ta qo'y nima bo'ladi deya xalqimizning yuragidan joy olgan aktrisa Maryam Yoqubovaning shuhrati hamon doim taratmoqda. Ha, 10 ta qo'y nima bo'ladi? Dushmanlarim qalamidan qiyin o'tsin deyman-da. Maryam Yoqubovaning sahnaga chiqishdagi yo'li mashaqqatli kechib, uning bolalik chog'lari og'ir o'tgan ekan. Uning bolalik chog'ining bir qismi mashhur Ark saroyi, Amir saroyida o'tgan ekan. Uning uzun va mashaqqatli yo'lining uzoq tarixi bor. Bu haqda aktrisaning qizi Tamara Yoqubova bilan ochamiz. Nega qara yaxshi yigit, kino artistlariga ko'p pul to'laydi deyishadi. Shu gaproqmi? Ana surpriz, mana surpriz. Ana kir yuvadi qomoshina yo'q, mana televizor. Andi. O'zim abbalo. Ha, o'zi qalmiqdan tarqagan bo'ladir. Buvimni oilasi shu 19-asrda oxirida Irondan Turkistonga ko'chib kelishgan. O'sha yerda turmushga chiqqanlar, lekin javohli o'tib ketganlar buvim. 5 bola yetim qolgan. Eng kattasi 11 yoshda edi. Oyim 9 yashar, 10 yashar qizcha edi. 7 yashar bo'lgandi. Oyisiminam nimaga mehmonga borishgan, bitta qarindoshinikiga Buxoroga. O'zlari Karmanada yashashgan. Buxoroga borishsa, u qarindoshi mashhur o'yinchi edi. Buxoroda hamma tanirdi. Xalirxon degan o'shasiz to'y o'tmasdi. Bir kuni uni Buxoro amiri saroyiga taklif qilishgan. Amir shu sunnat to'y qilgan 3 o'g'liga baravar. Ja chiroyli fayton kelganmish, o'sha xolasini olib ketganiga, u oyim umrida birinchi marta bunaqa faytonni ko'rgan, meni ham olib keting, men ham shu faytonda aylanib kelay deganlar. Xolasi xolamagan, lekin keyin yalinib, nima oyisi ham oyim oyisi ham iltimos qildi, chunki kichkina sinisi qora chichay bo'lgan, o'sha yuqmasin deb mayli olib keta qoling o'shani ham deb iltimos qildi. Keyin xolasi bilan shu borgan amir saroyiga. Kichkina qizcha edi. To'y 1 oycha bo'lgan, chunki cho'zilgandi bu oy. Odamlar nima Qo'qondan, Andijondan, Xorazmdan kelishgan, o'sha paytda faqat aravada yurishgandi. Amir Alimxonni oyisi Eshonoyi o'shani bo'limida, o'shani xonasida shu o'yinlar o'tgan. Oyim aytardilar, shu muzika chalganda men ham o'tirgan joyimda shu o'yinga tushkim kelardi. O'zim payqamagandirman, o'sha bitta joyda o'tirib raqsga tushib ketardim deb buni amiri oysi ko'rib qoldi. Keyin savol berdi, sen ham o'yinga tushasanmi desa, o'sha qarindosh aytdiki, yo'q, bu tushdi bilmaydi. Oyim aytdiki, yo'q, bilaman, yaxshi ko'raman o'yinga tushgan desa, xo'p, bo'lmasam uni kiyintirib qo'ying. Keyin peshindan keyin sen o'yinga tushasan deb. Shu oyimni kiyintirib, chiroyli zardo'z, duxoba ko'ynaklarni kiyintirib, to'pilarni, qoshlarni kiyintirib, oyim rosa o'yinga tushganda, keyin уже oyoqlarim titrab ketyapti, o'zimni bila olmayapman, charchaganman deb o'ylaganda, bo'ldi, tag'in unaqa qonun dedi. O'sha eshonoyim bo'ldi, to'xtating demaguncha to'xtash mumkin emas edi. Shu shunaq qilib, endi meni qizim bo'lasan, meni yonimda o'tirasan, meni o'g'inchog'im bo'lasan dedi. Qarindosh ketayotganda ham artistlar, mehmonlar tarqalganda,
U ap kaldı uzun yonda. Amirni onasi. Amiri ayısı. Ha, şu bundan 1,5-2 yılcha o'sha taqqat ketgan oyim. Endi kichkina qizdi, oyisini sog'ingan, singlisini sog'ingan, aka ukalarini yig'lab nima o'tirganda o'sha yashonayim aytardilar. Yig'lamagin, oyini chaqiramiz, keladi, shunaqa aldab olib qolgandi yonda. Amirni onasi mehr qo'yganmi onangiz? Shu qiz davarasi bo'lmagan bilmayman. Chiroyli qizcha, chiroyli o'yinga tushadi, yoqib qoldi. Keyin o'sha 2 yildan keyin Firuza degan xotini, Amir Alimxonni xotini yordam berib, qochishga yordam berib, o'shani saroydan olib chiqdi. Birovni paranjisini berib chiqardi deydi saroydan. Xolasiniki qaytib keldi, u yordam berdi, xolasi ham qarshiga yubordu oyisinikiga. Oyisi o'sha paytda kasal edi. Undan sal vaqt o'tib olamdan o'tdi. 5 ta bola yetim qoldi. Opasidan iltimos qiluvdi, o'lsam agar qizlarni siz katta qilib uzating. O'g'illarni mayli yenge mehribonlik detdomga bering, endi yenge davlat o'shalarni boqar ekan deb shu. Добро пожаловать, господин мой. Какая удача, что у вас есть ход через сад. Правда, что, господин мой, вот он в нужную минуту может сослужить хорошую службу. Например, скажем, вашей милости Но... было бы не очень ловко заходить с улицы. Да-да. Конечно. Это ведь сокровенная тайна. Конечно, господин мой, конечно. А он из них, асли, из них, башкача Вольганекян. Марьям Эмас. Ha, o'sha tug'ilganda Oyxon buvisini nomini berishgan, chunki qo'lida kichkina mana bunaqa nima holi bor edi-de. A nimaga o'zgargan Maryamga? O'sha keyin Amir saroydan qochgandan keyin oyisi aytdiki, endi sen Oyxon deb hech kimga aytmagin, Maryam isming bo'ladi, hech kim bilmasin, Amir seni topolmasin. Shundan Maryam ism qo'yishdi, bu shundan dunyoga tanilgani. Saroy darvozasidan singlimning kafti bilan birga sizning ham kesilgan kallalaringiz chiqadi. Hammangizni bo'yningizga uzdiraman. Arzim shahrini ham xudo ko'tarsin. Tong otgandan buyon jar chaqiradigan biror kishi mana manga yordamga kelgunicha yo'q. Ana, kelyapti. Oyim judayam og'ir qiyinchiliklarni ko'rgan, xolasini qo'lida qolgan, xizmatini qilgan, bolalarini tarbiya qilgan, xuddi cho'riga o'xshab yashagandi. Keyin 11 yosh oyim o'sha mehribonlik uyiga borib akasiga hasrat qildi. Shunaqa man doim och qolaman, turmushim shunaqangi qiyin desa, o'zing aybdorsan, mana bizamdan yashasam bo'ladi, man bu detdomda qanaq qilib, man qiz bola bo'lsam qanaqa uyatku desa, yo'q, hech kim sani xafa qilmaydi, bu yerda otryaddagi rahbar bo'laman, hech kim tegmaydi senga degandek. Xolasi keldi, bitta paranji ustida, ikkinchi paranji qo'lida. Nimaga qochib ketding? Mana paranjini kiyizib, qulog'idan tortib uyiga olib ketdi. Shundan keyin bir mani kuchim senga yetmas ekan, bor Andijonga bor, yetta tog'ang bor dedi. Andijonga yubordi. Andijonda o'sha tog'asi qamalgan ekan, xotini 7 ta bolasi bilan o'tirgan ekan. Qiyinchiliklar, ocharchilik, 2 ta bolasi o'ziniki, 5 tasi avvalgi xotinidan ekanda. O'zini 2 ta bolasi bilan bekinib ovqat yerdida, qolganlari hammasi
aç yurardı. Yani karnı aç, öyle balla nama kılışını, nama yiyişini bilmezden nama ayım etti ki, ben bu atırgüllerini kırkıp, barıp satıp, hiç bulmasam semişkelerini alaylık, ben bu pulga. Degende, bitti bala, koşunun balası, Abdurrahman adı, 3 yaşar balayken, kayçını alıp geldi, öyle atırgüllerini kırkıp, barıştı nimaga bog'ga. Bog'ga borishsa, etta soldatlar turgan ekan, qochinglar betdan, mumkin emas deyishdi. Ular endi atirgullar bilan buketlar bilan bormaydi, qaytib borishsa, etta urishadi. Sotmasdan ketmaymiz deb o'ylashdi. Men bu kichkina bola ham ergashib borgan orqalarida. Bir vaqtlari o'sha nima urush bo'lib ketdi. Men bu qizil askarlar hamma yoqda quruqlab turishdi-yu, ular bolalarni haydab, ular nima quloq solmasdan qop ketishgan o'sha bog'da. Ular qo'rqib, davolga yopishib yig'lab o'tirishardi. Bitta odam derazadan baqirdiki, "Yotinglar, yotinglar, men bu skameykani tagiga bekiniylar," dedi, ular bekinishdi. Lekin uch yashar bola bechora tushunmayapti, nima qilish kerak. Shunday o'q borib boshiga tegdi. Shu bilan keyin kechqurun sekin o'shadan chiqib, ular oyim endi qo'rqdi, uyga qaytishdi, qo'rqdi, chunki qo'shnisi uni aydor qilmasin deb yana vokzalga bordi, o'sha Samarqandga qaytib boraman deb. Qorni och, vokzalga chiqib poyezd kelgandan keyin qizil komandir kelgan ekan. O'shani iltimos qilib, tiz cho'kib, o'shani etigini ushlab, yig'lab, "Mana Samarqandga olib boring" deb. Andijondan Samarqandga 20 kun ular temir yo'ldan ketishib, o'sha temir yo'llarni tuzatib ketishgandi. Shuning uchun 20 kunning ichida Samarqandga borishgan. Sho'rva qaynab turgan holda to'g'ri Parijdan parvozga keltirilgan bo'ladi. Qopqog'ini shundan ochsangiz, ajoyib bir bug' chiqadiki, tabiat olamida bunday bug'da hech kim ko'rmaydi. Departamentga boshqargan. Qiziq. Direktor ketib qolgan. Qayerga ketganini ma'lum emas. Albatta bu oraya kim oturadı bu qovuşu bulup kaldı. Xolası onu uruşmadı ya. Ayım korkup, korkandan işte uruşup getirdi. Üç ayga onu yarım yılgı yuvargandı. Ya bir ayda kayıtıp kegenige uruşadı mı deyip korkup zinada udurgandı. Xolası çıkıp kim bu bezor o'tiribdi desa, u bechora yuzini oyim ko'rsatdi, dedi, "Voy, sanmisan, san qaytib keldingmi? Butun kuynaylari, oyoqlari loy." Keyin navarasiga aytdi, "Bir aniq narsa olib chiqqin, buni o'zimiz bundan hammomga olib bormasak bo'lmaydi, uyga kirgizib bo'lmaydi." Keyin shu bir qancha vaqt o'tib, undan keyin 11 yoshida otlangin, mana yangi ko'ynaydi berdi. To'yga boramiz. Oyim xursand bo'lib, to'yga boramiz. Mana ko'rsataman qanaqa o'yinlarga tushganman. Chunki Amir saroyda o'sha ayollar qanaqa o'yinga tushgan, qanaqa ashulalarni aytgan ko'rib o'rganib oldi-da. Samarqandda eng anaqa chetiga borib, bir kichkinagina kambag'al uyiga kirishdi, hech qanaqa to'y yo'q, 10tacha odam o'tiribdi. Shu nima chochini yoyib, uni bitta odam kelib, bir narsalarni o'qib ketdi-da, "Nima bo'lyapti, xola, nima bo'lyapti?" desa, "Nima turmushga beryapsan?" desa, "Unaqa gaplarni qo'y, san bilishing anaqa shart emas. Unaqa savollarni berma, uyat bo'ladi," dedi. Keyin Jildurvaqa
nima chapanni kiygizishdi, eski shapkalarni nima otdi, taqalani latta minam uragan, chunki o'sha Shahrisabzga ketishlari kerak ekan, o'sha odamlar 7 kishi ekan, hammasi bo'lib qaynanasi bor ekan, o'sha kuyov ham yo'q edi. Demak, erga berishgan ekan. Erga berishgan. 11 yoshda. Shu nam Shahrisabzga oyimni kelin qilib oborishdi-de. U katta anaqa yigit bo'lgan ekan, hech kim qizini bermagan ekan, hech narsaga o'rganmagan, qo'lidan hech narsa kelmagan. Shu qaynanasi aytganki, endi sen bilan men o'sha oilamni boqamiz. Ertalabdan kechgacha oyim kir yuvardilar. Qaynanasi yoyardi. O'sha nima Shahrisabzda nimasi garnizon bordi, qizil askarlarning garnizoni bordi, o'shalarning kirlarini yuvardi oyim ertalabdan kechgacha. Ular endi non, yog' berishardi, shunga mayda-chuyda berishardi, shu bilan kun ko'rishardi. Kasal bo'lib qolganlar. Shamollar. Yo'q, malariya bo'lgan. Bir kun o'sha yotib malariya o'sha tutar ekan-da, ikkinchi kuni turib yana kir yuvar ekan. Oyim rahmatli menga aytardilarki, men 3 yil shu Shahrisabzda yashab, ko'chani ko'rmaganman. Biror marta eshikdan chiqmagan tashqariga. Shunaqa bu cho'rdan battar edi-de bechora. O'sha qaraganlarda menga aytar, bir Shahrisabzga borgim keladi. Hech shu shaharni ko'rmaganman. 3 yil yashaganman, shaharni ko'chani ko'rmaganman. Shu anaqa qizlarni shu taqdiri shunaqa ekan o'sha paytda. Nega meni qarg'ayapsan? Qarpayni qomurdimmi? Qani sizni qaragani mayajon? O'zim eshitdim, gadoni qizi. Andishaning otini qo'rqib qo'ymay ayajon. Voy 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 voy, hali siz andishani ham bilasizmi? Hay, menga qara. Nimanga bilan qo'yasan? Labing durdoq. Qaynaka qara. Ajina qoshiqda yuzlaring bor. Chiroylimisan? Xunuksan. Bedavosan. Xuningman, ayajon, xuningman. Jamilaxon, suyin tayyormi? Bir kuni otishma bo'ldi. Hech kim uyda yo'q edi, qaynatasi anaqa yotgan, kasal bo'lib o'rnidan turmagan deydi. Dag'im ko'rdi. O'sha kichkina eshikcha bor ekan, qo'shnining hovlisiga etishardi, qo'shnim anaqa domla edi. Oyim eshitgandi-yu, lekin ko'rmagan ularni. O'qituvchi. O'qituvchi. Ha, o'qituvchi bo'lgan. Otishma bo'lgandan keyin uyda hech kim yo'q, qo'rqqandan qo'shnilarnikiga o'tdi, men kichkina eshikdan. Nima bo'lyapti, bosmachilar keldimi desa, yo'q, bu qizil askarlar nima otishyapti, chunki Lenin o'lgan. Oyim yig'lavordi. Nimaga yig'layapsiz? Nima tanirmidi? Yo'q, akam aytganidi. Shu Moskvaga borsam, agar o'qishga shu Lenin boqadi deb anaqa kambag'allarga yordam beramiz. Necha yoshdasiz? Desa 14 da. Eng vaqt o'qisangiz bo'ladi. Shetda qolib ketsangiz hech narsa anaqa yaxshilikni ko'rmaysiz. O'qisangiz, o'qishga borsangiz baribir sizga yordam berishadi. Desa oyim shu nima fikrimdan yashadi. Men qanaqa qilib qochay, hech kim bilmasin. Qaynanasiga keyin aytdiki, men akam, ukalarimni sog'indim, bir Samarqandga borib kelay desa, qaynanasi yaxshi ayol ekan-da, mayli borib kela qolgin dedi. Lekin shu ering 3 kunga kitobga borib kelmoqchi edi, o'sha paytda sen
Şu iç, üç kunni içi de barıp gelişin kereyi. Bu masam umanı öldürdü bile sen kudu da. Ha, bunlarını tezden kamay. Benim oğlum su diye. İkkalası sabahımda oğullaştı. Sabahta pul tola kamyon var. Kamyon? Açın ama sigre. Yalgan. Barıp kamay sen. Yalgan. Daydı oğullar da geçtim. Yalgan. Samarkangi halasın ki gikese. Yine kaçıp gittiğimi de. Bilaman sen nima akayni qidirib kelding, lekin u jeddom ko'chib ketgan, qattaligini bilmayman dedi. Keyin oyim aytdiki, yo'q, men oyimni anaqa ziyoratga keluvdim. Shu paranjini kiyib bordi, qidirgan bordi de akasini. Keyin bitta o'sha issiq bo'lgani uchun ko'chada hech kim yo'qligi uchun chachvanni ko'targandi ketyotirdi ko'chada. Shuna qilib bitta odam uchradi, voy men sizni taniyman, qatta ham ko'rdim. Ha, bilaman, siz internatimizga keluvdingiz. Akangiz o'sha yerda edi. Ha, o'shani qidirib yuribman desa, u Buxoroga ketdi, anaqa bolalarni yig'ishga guruhni yig'moqchi, Moskvaga hozir o'qishga yuborishar ekan. Endi oyim Buxoroga borish kerak. Buxoroga borishga bilet poyezdga 3,5 so'm ekan. O'sha pulni yig'aman deb odamlarni eshikma-eshik yurib yumushini qilgan, kimga kir yuvib, kimga pol yuvib, uch so'mda yiqqandi, endi 50 tenga yetmayapti. Bitta ayol aytdiki, yordam bersang, men o'sha 50 tengni nima qo'shaman. Xo'p dedilar, deyman. Keyin o'sha bir 10-dan 20-ta tugunchalarni aravaga taşıdı diye arabadan keyin poyezdga, poyezddan yana o'sha arabaga, yana shuna qilib dag'i oyim o'zim ham hayron qoldim dedi. Butun bu ishlarni paranji yopinib qilganman. Keyin nima Buxoroda shu akasini topadi-yu, akasi uni Fayzullo Xo'jayev oldiga olib boradi. Fayzullo Xo'jayev unga xat berdi-da, o'sha qanaqadir jenadzelga bordi. Etta Sudakova degan ayol bor ekan. Birinchi marta oyim aytadiki, birinchi marta men ana ko'zi ko'k bo'lar ekan. Men o'yladimki, ko'zi ko'k bo'lsa, hamma yoqda ko'k rangida ko'radi deb o'yladim deganda. Shu Sudakova unga aytdiki, biz Moskvaga zapros yuboramiz, joy bo'lsa agar sizga ham yuboramiz. Keyin bir vaqtlardan keyin bir guruhni o'sha akasi boshlab Moskvaga olib borgan poyezdda, poyezdda 7 kun borishgan. Shu 7 kunni ichida paranji yopinib o'tiruvdi-da poyezdda ichida. Ko'ynim aynagan, havodim, nafas olib bo'lmaydi, baribir chachvanni ko'tarmasdan o'sha poyezdda ketdim. Hamma qizlar xursand bo'lib ketishyapti, faqat men o'sha paranjida. Faqat ovqat yeganimda sal chachvanim ko'tarib yerdim. Moskvaga yaqinlashib kelganda akasi kelib korzinka olib keldi, savatda oq hajim ro'mol. Mana endi paranjini shu savatga solgin. Men bu oq ro'molni kiyib olgin, o'rab olgin. Chunki Moskvada hech kim paranjida yurmaydi. Sen shunaqa yursang, seni shpion deb qamat varishadi, dedi. 24-yil. 1924-yil. Agar konservatoriyada konserva qilinadigan bo'lsa, qizingiz Sayyoraxon konservatoriyaga kirish uchun konserva zavodida tayyorgarlik ko'ryapti. KUTV degan universitetga kirgizishgan,
коммунистический университет трудящихся Востока. Это ойм энди на рус тилде билмаган, на узбек тилде билмаган, фақат тоҗикча гапрардылар. Бухарада, Самаркандда хам тоҗикча гапрарды, у Москвада ки узыга максат койган, шу рус тилде урганаман деп, и узбек тилде урганган Москвада. Это Болгариядан, Хытайдан давлатларда оша коммунистларны йыгып, оша оқытышар екен ди. Ойым енді кіші нәрсені түсінмеген. Жүде ем қиналардылы. Кейін оны деканатке чақырып, жа қиын сізге білеміз, харекет қылыпсыз, лекин болмайапты. Біз сізді оша институт просвещения, Узбекский институт просвещения деген, Ушатта куп юрташларыз нима окшады. Сизе ям ушатка өткизмокчибиз. Мен хурсан болуп айым этер. А? У канака соха. Соха эмас. Это биринчи илимге өргөтүшарды да илимни. Кейин это студия барды. Актёрлардын студиясы барды. Абрар Хидаятов, Манон Уйгур, Замир Хидаятова, Сарышин Тураева, Укшарда, Хикмат Латыпов, Лутфулла Назурлаев, Шариф Каимов. Бу биринчи студия, профессиональный артистлер ушатта окыган. Аймыя ушатка таклиф кылышкан, у Лапарланы жыра айткенде, униян таклиф кылышкан актерский студияге, лекин Бу рабфакты қаршыда еді. Узбек тілді дарыз берішерді, тәрджимон білін, Чулпон тәрджимон еді ұшырды студияда, Чулпон. Айым, әткі, мән рус тілді ұрген мақшы, мән тәрджимамнан ұқсам, рус тілді ұрген алмеймен. Кейін ұнымаге кірген кинокурс. Нема хусуси кинотехникум болярды. Чайковский номдаги, Борис Чайковский деген. Ушатка айым таклиф кылышка, айым кирген, ушатта окуйган. Айым уша курсларны битирип, Узбекистанда биринчи профессионал киноактриса болган. Диплом алган уша кино курсларны битирип. Москвада окуп жүргөн вактым Студентка едім, мен чақырышты өзбек фильмге, картинаға келіндім. Саяван арабаға. Мен екі жайды оқырдым, хам студия кино актер, вечерні, хам Рафах Сталина. Сәл кешке қап келдім. Кесам, уже башқа рулларға адамлар алынып дей, мені ассистент қылып алышты. Менге тәжірибе керек еді. Шында рахмаға, Lakin Nabi Ganiyev degen artistimiz, rejissorumuz bar idi. Yoldaş Aqzamov. Şular şu kollektivni şu ansambilda bar idi. Her birinci filmimiz şey Soyavon Arava Qirg'izistonda bo'ladigan Qirg'izlarning turmushidan olingan narsa. To'ra Hajayev degen artistimiz bar idi. Jat chiroyli, yaxshi. 29-нчы елда битирип кайтып келгенләр дә Ташкентка. Ташкентке яңадан ки актёрлык фаалиятын дәвам иттергәндә, халаларыныкыга бармаган. Юк, юк. Хәм айым оша оқып кайтып келгәндән кин карындашлары юз үгергән ундан. Çünkü o paranji erdan kaçken, paranjini taşıyken, aktrisi bugün uçuyun, öyle yüzü görgen, ayın başka alakası bulmayan öyle bana. Sen bu kadar devletçi kaldırırsan, demek yaşlar karşısı atlaklı zerre cihan ahamiyyat kalmaktır. Bak hocam senin o sonunu hiç kocaylarda kurtarsın. O şapayıttayım, cüdayım, Көп қиыншылықтарды көрген, чүнки оша пайтта актрисаларның тұрмышы жүдайым ағыр еді.
o'sha bitta teatr kamlik qilgandi respublikaga Hamzani filialini ochishgan. Filialda ishchi teatr bo'lganda o'sha filial ro'yxatda oyim yo'q ekan. Oyim aytdilarki, meni ham qo'shinglar. Gastrollarda yuradigan filial ekan deya. Ko'chma. Ko'chma aytishdiki, juda ham qiyin. Erkaklar ham xolamayapti borishga. Maqasizsiz borib. Oyim aytdiki, endi qattiq qiyin bo'lsa, o'sha yerda bo'lishim kerak dedilar de. Shu teatr bilan ketdilar gastrolga. Butun Farg'ona yo'sha qishloqlarni aravada o'zini ko'rpalar bilan, tugunlar bilan aravalarda yurishgandi. Bir o'sha 30-yinchi yillarda hali urushlar hali tamom bo'lmagan. Qiyin davrlar deyapsiz. Bular ko'chma teatr qilib yurishgan. Xavfli paytda nima uchun? Nima uchun odamlarga shu spektakllarni ko'rsatishga, yangi hayotga chaqirishga, qanaqadir nima o'sha paytda kolxozlar tuzilgan paytda agitatsiya qilishga o'sha kolxozlarga kirishsin odamlar. O'sha shunaqa paytlar bo'lgandi. Ey, ey, ey. 29-yinchi yilda Samarqanddan poytaxt Toshkentga kelgan, shuning uchun oyim Toshkentga kelib, teatrda ishlagan. 32-yinchi yil, 31-yinchi yilda oyim Moskvaga borib yana o'qigan Merxold, mashhur rejissyor bo'lgan. Merxold Seltemilich o'shani teatrda stajirovka o'tgan oyim. Keyin kelib musiqali teatrga kirgan. O'sha yerda oyim 32-39-yinchi yilgacha ishlagan. Tamara xonim, Halima Nasirova, Mukarampa Turgunbayeva, Karin Zakirov, Tolibjon Sadiqov, Muhtar Ashrafiy hamma bu teatrda ishlagan. Вы всю ночь караул, караул кричали. За мной сатана гнался. Плохо мне. Тогда вам немедленно к врачу надо, муж мой. 39-yinchi yilda muhimi yangi paydo bo'lgan o'sha paytda. Oyim endi birinchi asoschilardan bo'ladi o'sha muhimi. O'shatga Mirakilov, Mariya Kuznetsova, Amina Fayazova o'tgan, Soyib Xo'jayev muhimi teatrida birinchi bo'lib Maysarani ishi, Maysarani rolida o'ynagan. Endi teatrda tarixida birinchi bo'lib o'sha obrazda yasagandi oyim. Muhimi teatrda. Hamzani asari birinchi qo'yishi edi, o'sha Mirakilov qo'ygan. 29 bir oycha o'sha har kuni premyeralar o'tgandi. U teatrlar tarixida birinchi marta shunaqa bo'lgan, bitta spektakl bir oy ichida har kuni qo'yilgan. Yana 38-yinchi yilda bundan oldin Gamlet bo'lgan shunaqa Hamzada bir oy o'ynagan nima Abror Hidoyatov har kuni bitta spektakl shu tarixda birinchi marta o'sha Gamlet shunaqa bo'lgan ikkinchi marta tarixda Maysarani ishi oyim o'ynagan shu teatrda oyim 3 yil o'ynagan Hamza teatriga o'tgan eng yorqin rollari rollardan biri o'sha oshiqlar spektaklida oyim o'ynagan qora qiz bilan kampir sovchini o'ynagan bitta spektaklda o'sha paytda aktrisalar kam edi ayniqsa keksa aktrisalar bo'lmagan oyim shu rolni men o'ynayman deb turdi-da rejissyor aytdiki qanaqa qilib sen yosh gireyniyani o'ynab
Yaş kahramanı oynayıp şu kampriyem bitti spektaklde oynamakçısan. Bu başka grim, başka kiyim. Kana kılıp ölgürmüysen. Ayım ettiler ki o şey 15 minut antrakt bulsa ben hamasını kılamam. Şimdi benim o şey antraktı çapıp barıp koynagini almıştırdı, grim kıldı. Karı o şey kemper grimini, pahotkasını, zorga o şey egilgen tızada Hasan uşap çıkardı de. Bitti kurunuşta çıkardı, lekin zal onu cüdeyem yaş kurtardı, aplodismentlamdan, çavakmanam. Rişör yardımcısı gelip, mihmanla geldi, sizi kurmakçıyken dese, etti ki hazır vaktim yok, keyin, spektakilden keyin, de peytin. Degen de, uşu kirip, kirişti, uşu Ahun Babayev manam, Yetim Babacanov. Hamza'nın rejissörü. Vay, ayım şey, kemper kıyımı da oturdu, lakin grimlerini artık koydu. Vay, sen iken sana yetim ekeydi, mama tanımadı, ben hiç kim tanımadı. Ahun Babayev de, Ahun Babayev ayımı tabrikler, rahmat de, bu şey, cüdayam zor oynayıpsız, bize tanımadıpsız de. Çıkıp getişti de, şu cüdayan bu, bu hem tarıkta birinci martada, bitti spektaklde ikide rol oynar. Obrazını, o şenemeni yaratabiliş gerek. Hem insan, kança dünyada adamlar bulsa, hemmesi herkıl. Abdi yan başka, pakotkası yan başka, tavuşu yan başka. Hiç kaçan adamlar birbirine oynamaydı. Rolam şundayı buluş gerek. Rollerim bütün birbirine sıra oynamasını gerek. Bunu bir ders kemizi kurdum. Şu tahta rolde oynadık, ne mi koynadık, ne mi romal oynadık, o şanik bir ikinci kartını da oyna yaptı. Vay! Ben dedim, buna hakkım en yakışmaz bu dedim. Sizi körgeni geledim adamlar dedim. Siz o rolde yaratken bu siz, bu başka rol dedim, başka yaratın siz dedim. Bunu başkaça giyinişiniz gerek, başkaça girintilişiniz gerek. Mutlaka karakteri başka boladı. Şimdi okumaya okuyan aktörler de farklı çatı bularken değiştirelim. Ayım bir kinodan tanılgan bugün rolü uşa Hanzo'da bayla hizmetçiydi. 52. yılda alıngeni de 53. yılda çıkan ekranlaga. Uşa payıda kinola cüdayam kem alıngeni de mala kartiniye de uşa vaxtı mala kartiniye de etişadı. Kinoçiler, film spektakl alışken, uşa Hamza'daki artistlerini kinoya apkalış uçun, Sorapan oynagan, bu Şükür Burhan Gafur oynagan, şu şedevr bugün de uşa spektakl. Şunu film spektakl de alışken. Latif Faiziyev uşa payıttı. Endi gitti tamamlab kelgan birinchi ishi shu edi, birinchi film. Aleksandr Rosh Ginzburg bilan olishgan uni rejissyorlar. Bu film chiqqanda judayam mashhur edi-da, odamlar o'chirib turardi, bilet topa nima yetishmasdi. O'sha kino Rodina degan katta kinoteatr bo'lgan, kino Vatan. O'sha atrofini Otli militsiya uğrağan diye uşet şunakı kub adamla bugün kinoge. Şu payda televizorla yoktu, fakat şu tiyatr mınam kino diye. Bütün vücudum bilen çirken hemen ısıkna boydan. Benge, onun mağlı dünyası gerek. İki nüme kılay ki, farzan yok, farzan. Hammesige sen can sanatçısın. Yok, ben bu işe yol koymayayım ben. Murozga uzatilgan o'sha panjalarini joti bilan qaraq qaba. Ayni o'shandan bir ko'p odamlar yomon ko'rib qoldi, o'sha Xonzoda nima Jamilaga zahar bergan, anaqa bolani o'ldirgan shu ayol deb oyimga bir marta hujum ham qilishgan.
Mana mahallada o'sha Xonzodaxonning qizi, ana Xonzodaxonning qizi deb chaqirishardi. Keyin shu mashhur bo'lgan o'sha mahallada duduga dialoglarni Abdulla Qahar yozgan. Dialoglar kuchli edi, nima? O'sha filmda 68-yilda o'sha o'tgan kunlarni olishdi. X seriyali bo'lish kerak edi. Lekin Moskvada ruxsat berishmadi. Moskva pul ajratardi de kinolarga. Faqat bitta seriyaga ajratib berishdi pulni. Shu ssenariyani Sabir Muhammedov yozgan edi. Qisqartirish kerak ekan. Bir seriya qilib olishgan o'shani. Oyim juda ham ko'p proba qilishdi. Худсовет uni tasdiqladi-yu, direktorlar aytishdiki, direktor aytdiki, yo'q boshqasini yana odamlarni nima proba qilinglar, ko'p aktrisalar proba qilishgan, Tamara Nazarova, Shahodat Rahimovalarni nima proba qilishgan, lekin Yuldash Azamov aytdiki, faqat Maryam Yakubovani shu rolda ko'ryapman. 6 oygacha shu mojaro bo'ldi de. Keyin shuni o'ynadi loyim. O'zbek oyimmi? Qani, bek otasi? Ko'rmanani beringchi. Man shu bilan katta bo'lganman. Shu bilan tug'ilib, shu bilan nima yashaganman. Endi boshqacha bo'lishi mumkin emas. Shu qanaqa bo'lgan, shunga man даже o'zimga tasavvur ham qila olmayman. Boshqacha qanaqa man yoshlikdan shu tarixni nima eshitganman, bilganman. Lekin man hozirgacha achinaman. Oyimga kam savollar berganim uchun. Nimaga uni so'ramadim? Nega bu savollarni bermadim deb. Nimaga masalan, nimaga shu 19-asr oxirida oyisini oilasi Turkistonga ko'chib kelishgan? Nimaga men bilmayman, nimaga men so'ramaganman. Nimaga o'sha oyisi juda ham ziyoli oiladan bo'lib, nimaga shunaqa oddiy odamga tekkan? Oyisi ziyoli. Bu ziyolimidir? Juda ham ziyoli oiladan edi. Otasini portreti bor, rasmi bor. O'sha Ironda katta ishda ishlar ekan, ordenlar bor. Rasmda o'sha rasmda ko'rsatish mumkin. Вот shu nimaga o'shanaqa odamga tekkan, kambag'al, o'qimagan odamga men hayron qolaman de, nimaga men o'sha paytda shuni so'ramagandim. Qiziqmaganman. Oyimni taqdiri juda ham qiziqarli. Katta uzun bir taqdir. Oyim taqdirida tarix ko'rsatilgandi, revolyutsiyalar ham, urushlar ham, nima ikkinchi urush ham, shu ikkinchi urushlarda ham oyim qatnamagan bo'lsa ham brigadani boshlig'i edi, konsertni brigada bilan ular konsert berishardi yaradorlarga. 42-chi maktabda gospital edi. O'sha yerda oyma etardilarki, faqat nima o'sha ashular raqs tushadigan anaqa aktrisa aktyorlar tushmagan o'sha brigadalar. Tinna Birakimov, Sorapa, Abror Hidayatovlar a'zo edi o'sha brigadaga. Ular she'rlarni o'qishardi urush haqida.
Bu konsertle frontki yuvarşardı konsertlerine. Odamların ruhunu kotarış. Odamlarını albatta uşa Uzbeylarını namage çesle geldi. Odamların ruhunu kotarış ki. Ruhunu kotarış ki uşa yaradorlarını yam ruhunu kotarış ki konsertler bir şadı. Bir günü uşa vokzalda soldatlarni kuzatganda ayollar bechara hammasi yig'lab o'g'illarini kuzatishardi-da, a bular konsert berishyapti. Bir kuni ikkita ayol oldimizga kelib, bizga tufladi, bizani bolalarimiz o'limga ketishyapti, siz ashula etyapsizlar deb. Endi nima qilolardik? Endi etardilik, nima qilolardik? Biz ishimiz qilyapmiz. Deb o'sha davom etish o'rida 80 yilgi tarix oymi taqdirda ko'rsatilgandi. Teatrda tarixi, davlatimiz respublikan tarixi. O'sha paytda davrlar o'zgargan, odamlar o'zgargan, turmushlar o'zgargan. Shu hamma o'zgarishlar oymi taqdirda ko'rsatilgan. Mujassam bo'lgan. Yani.